82 kelishiladi. 82 million kelishiladi. O. Varianti bo'ladimi? Ustidan solyapman, necha bitadi? 75 ga bitadimi? 78 ga bitadi. 75 bizani kanaldan kelsalar. O. Generaldan berasiz. O. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Bugun haftaning bozor kuni, do'stlar. 3-mayga ko'ra, xudo xohlasa, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi mashina bozorining narxlarini, baholarini bilishga harakat qilamiz. Do'stlar, videolarimizga like bosib, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Har doimgidek Rossiyada obunachilarimiz uchun Qozog'iston girdi chiqdi xizmatlari, граница xizmatlarimiz mavjud. Ekranda nomerlar bo'ladi, bemalol telefon qilib xizmatlardan foydalanishingiz mumkin. Undan tashqari O'zbekiston yuk tashish xizmatlari bor. Yuklaringizni sifatli tarzda yetkazib beradi. Ekranda nomerlarga bog'lanaversa, bemalol To'rtko'l uzdan deyishni unutmaysiz, do'stlar. Hammaga yaxshi kayfiyat. Bugungi videomiz boshladik. Bir like'lar bilan qo'llab-quvvatlab turishni unutmaysiz, do'stlar. Hurmatli toshlar, sizlarga arzon va ishonchli aviakassa xizmatlarini taklif qilamiz. Unda siz dunyoning istalgan davlatlariga aviabiletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. Bizni manzil Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani To'rtko'l jami masjidi yonida. Orientir Turkman остановка. Qolgan ma'lumotlarni ekranlarda ko'rinib turgan Telegram raqami orqali bilib olishingiz mumkin. Yilıncha kimdan? Sizdanmi? Yilıncha. Necha? 2015 yil Spark. Do'stlar, ajoyib. Monitorlar bor. Monitor, sanitor, Monitor, hamma yer, чехол, borlari. Ajoyib, ey, hamma yeri. Потолок lar ham ishlangan ekan, do'stlar. Yurgani necha oldi? Yurgani 260 ta. 260 ming oldi, ey. 2015 yil, do'stlar. Ko'rib turibsizlar, ajoyib holatda. Metallari bor. Metan ham bor, hamma yozi bor. Yozlarni tozadan. Eshikda shuncha bormi? Bor, shunchadan bor. Eshik shuncha. ABS ishlangan. ABS bor dedi. Katta motor. Motor, yurishi состояния si, ходовой lari dim zo'r. Краска si? Краска si mayda juda bor. Mayda chuda bor. Necha so'm aytib turibsiz? Abi ko'rib tekshirib oladi buni. Necha so'm? 60 milliondan 60 milliondan kelishadi. 4 balon ham toza. Varianti bo'ladimi? Shu iloji bo'lsa naqd. Iloji bo'lsa Yana naqd. bo'lsa aynakini kelishamiz agar bo'lib beraman desam. Telefon nomer? 94lik 389 92 62. Allah Allah nasip etsin. Gentra kimniki? Yılı necha mana? 2018 техпаспорт, ay? 2018 техпаспорт. Kuz 19 bo'lgan, do'stlar. 18 dan oxiri shunday, ya'ni. Necha yurdi mashina? 80 ming yurdi. 80 ming yurdi. Линолеум пол чехол bor. He, 80 400. O'zini haqiqiy yurgan deydi, do'stlar. Так, Pioneer Smartphone ko'rib turibsizlar. Mexanik коробка, metallari bor, чехол lari bor. Yo'li ham to'shalgan. Полик lar ham tashalgan. Mashina краска bormi, yo'qmi? O'zini родной краска si bormi? Kichkina пятно si bor. Arkada пятно si bor. ABS bor. ABS, konditsioner. Bor. Subwoofer ham bor ekan. Subwooferlari bor. Шумка nang? Шумка yo'q, шумка. Шумка yo'q, ha? Necha so'm aytib turibsiz? 115 aytib kelishib beramiz. 115 aytiladi, qaytib kelishib beriladi. Varianti bo'ladimi? Yetar yetmasina qarashib beramiz ozroq. Kreditga chiqarsak bo'ladi. Ko'ramiz, ustida gaplashamiz. Telefon nomer? 94 909 47 57. Aloqa chiqarasiz. Tracker deydi. LTZ hang bu, hang? LS Plus og'a. LS Plus ekan. Yilıncha? 24. 24. Yurgani? 18 ming yurdi. 18 ming. Чехол lari bor, do'stlar. Bir qo'ldan. Bir qo'ldan. O'zlarimiz mashina. Salondan chiqarganmiz. Amortizatorlar bosilgan 4 tane. Kobaltniki, naniki, Nexia'niki. Mersiniki bosilgan 1600 dollara. Mersiniki bosilganmi? 4 tane parça balonu bor, Metani bor. Metani bor ya. 30'lukdan 3 tane. 30'lukdan 3 tane deydi, do'stlar. Tayyor mashina minib ketaveradi. Bir so'm расход i yo'q. Краска yo'qmi? Родной. Родной краска lar. Tekshirib, любой bir ustasini tekshirib ko'rib olaveradi. Bahasi necha so'm? Bahasi 185 aytaman. 185 aytiladi, qaytib kelishib beriladi. Qaytib kelib beramiz. Varianti bo'ladimi? Yo'q, iloji boricha наличие. Наличие bo'ladi. Telefon nomer? Telefon nomer 95 659 51 00. Imorat bosh sotib edik, shuna. Neni mashina? Sho'raxonni. Sho'raxonni mashina. Bo'ldi, telefon qilaverasiz. Yilchi? 20-yil. 2020-yil. Yurgani? Mashina 100% родной. Yurgani? Yurgani? 67 500. 67 500. Родной, ha? Краска lar родной deydi, do'stlar. Ajoyib holatda. 67 500 bo'libdi, do'stlar. Mexanik коробка, полик чехол lari bor. Eldan olsang, eldan kapotni. Metallari. Motorlar kirish tegmagan. Hech bir kirish degan yeri yo'q mashina. Necha so'm bahasi uni? Buni pulini 87 etib qo'yib beramiz. 87 milliondan kelishiladi. Ozgina Varianti? Qaytib ham beraman naq bo'lsa. Varianti? Endi ustunda gaplashaveramiz. Yetar yetmasi bo'laman, bank ketaman. Farqi yo'q. Bular 20-yil bo'lsa Hamkor bankdan chiqadi-ku. Lekin necha so'm bilan chiqishini shuni to'shni bilinmaydi. Shuni Biz o'zi so'rash bilan kerak. gaplashib Ava, ko'radi. Birga borib ko'ra qo'yamiz. Telefon nomeri aytib bering. 99lik 253 23 42. Telefon aytasizlar, bemalol Nexia'ga solaman desanglar. Savdolashib olaverasiz. Bahasi necha dedik? 87 baho. 87 aytildi, qaytib kelishib beriladi. Ava. Qachon? O'tgan bozor. Bozor tushdi. 13. 2013-yil. He. Spark. Yuzga bormi? 13-yilda Spark olaman deganda. Чехол lari, полик lari hamma jo'shalib turibdi. Propanmi, metanmi? Metan. Metan, поколение metan. Yangi qo'yilgan deydi. Mexanika. Краска ne? Kraska bir ikki detalında bor yuzunda, ichini o'tmagan. Kelsalar ko'rsatamiz. Bahasi? Bahosi 62 dan kelishamiz. 62 million aytiladi, qaytib kelishib beriladi. Kelishamiz, yetar yetmasa ham duramiz, barter ham aytaveramiz. Varianti? Varianti shu, yetar yetmas, barter, kredit desa kredit. Telefon nomeri? 91 266 06 86. Bo'ldi. Telefon qilaverasiz. Uni yilıncha? Ha? 2020-yil. 2020-yil. Mexanika. Ravanzito degan bolalar bosilgan ekan. Yurgani? Yurgani 66 ming shunday bo'libdi. 66 ming bo'lishi kerak ekan. Ova, ko'rsatib beramiz. Tak. 66 800 bo'pti. Чехол lari yashil чехол lardan bosilgan, ko'rib tursa torpedolar, rullarni deng yashil etilgan. Metallar ham yaqinda qo'yilgan. Metal ham yaqinda qo'yilgan. Bolalar ham paket bosilgan ekan. Hammasi toza bosilgan. Краска si yo'qmi? Краска si absolut родной. Родной Tekshirib o'zi, ko'rib ha? olaveradilar. Ajoyib holatda. Bahasi necha so'm buni? 66, 96 dan kelishamiz. 66 ming yurib turibdi, 96 66 ming yurgan, 96 million aytiladi, qaytib kelishib beriladi. Kelishamiz. Varianti bo'ladimi? Avtokredit, barter yetar yetmas bo'lsa bir yanama qarash kerak. Telefon nomeri? 91lik 266 06 86. Bo'ldi. Aloqasi ko'rsa bemalol. David deymi? Yili necha uni? 88. 88-yil. 88. Ichi родной hali, ichida краска bermay, sirti bo'lgan. Ichi родной, ha? Ova. O'zini rangi yashil qunday. Dokumentga yashil. No, salarkanmi? O Erdo'g'on motor. Erdo'g'on motor, ha? Salarki. Usti tentli olinib qo'yilib, kabriolet tufayli bular bolalar. Zotli bo'lsa hali kulish demayapman. Zotli bo'lsa kulish demaydi hali. Yurgan mashina emas, durgan. Durgan mashina deydilar. Полный kapital remont etildi-ku, keyin. Полный ходовой ham. Ходовой ham o'zi ishlandi. 150 ga bosaveradi. Bahasi necha so'm bular? 40 aytib turibmiz, kelishlik. 40 milliondan aytiladi, qaytib kelishib beriladi. Antifrizda turibdi. Aha. Motor. Varianti bo'ladimi? Üstünde söyleşiverimiz. Telefon nomeringizni ayting. 93 206 11 41. Başkalar ham ko'p. Bu yetganlar ham bo'ladi. Krisha, Xanterlar bor. Xanterlar ham bor. Bartovoy her türünden bor. Bemalol telefon ochasiz, shunday mashina. Propallısı bor. Propallisi, metallisi hammasi. 2003, 2001 mashina. Ba'zi metal emas, salarki Bu bo'lgan. tolka salarki bu. Tolka salarki. Telefon ochib bog'lanadi. 10 litre 150 yürüyor bu. Vallahi. Hem özüne arzan düşüyor. Salarki de. Белый жемчуг, eng Malibu 1. Yilin 16 dedingizmi? 2016 yil mexanik korobka 6 korsdan iborat bo'ladi. 133 700 yurgan do'stlar. 6 kors. Полный без люк varianti. Lekin сиденье lar электронный. Chiqib tushadi электронный. Metallmi bu? 4 поколение metal. Краска si bormi yo'qmi? 2 krelda bor. 2 krelda bor bo'lgan. Necha so'm aytib turibsiz? 125 aytamiz. 125 milliondan kelishiladi. Kelishamiz. Varianti bo'ladimi? No, O'zbekistonda mashina bo'lsa barter bor. Masalan, toza mashina bo'lsa ustuna pul bersak, ustuna pul beraveramiz. Telefon nomer? 94 dan 455 50 05. Molni aloqa chiqarasiz bemalol. 2017 yil do'stlar. Spark izlaganlar yana sakadichkalar bosilgan do'stlar. 2017 yil. 91 700 yurib turibdi. Avtomat korobka ekan. Shunda 4 поколение dan ey. Ya nima? Metanmi? Yo'q. Mashina o'zi. Ravonmi bu yoq? Ravon bu. Ha, Ravonni o'zi ekan lan. He, shuncha avtomat orqa tarafi pultda bo'lmaydi. Стеклоподъёмник lar knopka bo'ladi. Arkadagi va ручной, ya'ni to'liq odam bo'ladi. O'zi hammasi, ya'ni o'zi ro'mollarni o'zi shunday bo'lib chiqqan do'stlar. Kapotni ochib bering hali. Ochmabman hozir. Так, bu avval изолента цвет bo'lgan dedilar, rangi yoqmagani uchun oqqa bo'yalgan полный hamma yer do'stlar. Evet, изолента цвет bo'lgan. Katta motor. Fantastika o'pdan berdi. 40 menadi. Просто mashina rangi yoqmagan, go'k bo'lgan, shundan keyin oqqa bo'yalgan. Bahosini necha so'm deysiz buni? 60 kelishib beradi. 60 milliondan kelishiladi. Varianti bo'ladimi? So'rlashamiz. Telefon nomer? 94 144 99 77. Bo'ldi. Telefon qilaverasizlar. Yaxshi. Nechanchi yil bu Tiko? 2003. 5 kursmi 4 mi? 5 kurs. Yurgan aniqmi? 246 ming yurgan. Benzin datçikini ishlab. Benzin datchiklari ishlab turibdi. Propanmi? Benzin. Benzinda. Tayyor mashin. Mashinlarning tayyori. Necha so'm bahosi? 15 million. 15 million kelishiladi. Varianti bo'ladimi? Naka iloji. Faqat наличие bo'ladi. Telefon nomer? 94 075 66 77. Bo'ldi. Do'stlar, Cobaltlarni so'rab turgan bo'lsanglar, Cobaltlar dini chiqadi. O'tib ko'rsanglar bo'ladi. Hozir bu videomizda aralashtirib boshqa mashinalarni tushiramiz. Cobaltlar dini bo'lib chiqadi do'stlar. Necha ekan buni verdini? 96 yil. Karbyurator to'g'rimi? Karbyurator. Lekin полный tuzilgan, полный hamma yeri ko'rib turibsizlar. Чётко deb кожа salonlari ishlangan do'stlar. Monitorlar ne diyeyim buraya? Metan mı? Benzin. Краска полностью yutib bo'lgan-ku, to'g'rimi? Полный ishlangan. Avto demaymi? Yo'q, нормальный. Necha so'm? 16 million. 16 million? Kelishiladi. Kelishiladi. Varianti bo'ladimi? Yo'q, variant yo'q. Faqat наличие. Telefon nomer? 97 240 55 40. Bo'ldi. Telefon qilaverasiz bemalol. Yili necha Matiz'ni? 2006. 2006 best. Avo. He, best. O. Li bo'lyapti, li. O. Чехол larni qarang. Ajoyib. Li saloni ishlangan, полный обшивка lar, hammasi torpedosi полный bo'yalgan do'stlar. Yurgan anaqa emasmi ya'ni? Tablo ishdan chiqqanmi? Tablo ishdan chiqqan. Qatib qolgan. O'zlaringiz Kolonkalar qo'yilgan. ko'rib olaverasiz. Necha so'm bahasi? 18 dan qaytib beramiz. 18 milliondan qaytib beriladi. Bestmi? Qaytib beramiz. Zarurmiz shu an. Ana. Telefon nomer? 90 662 34 34. Chekkaroq ayting, yozib olay deydi-ku, men shunday bo'ldi. Kommentariyada yozinglar agar eshitgan bo'lsangiz. Damas. Do'stlar. Aynalar go'k xilang. Go'k xilang. Yurgani 35 ming yurgan do'stlar, 35 ming. Kolonkalari, potoloklar polni ishlangan, borlari ishlangan, lyulenim to'shalgan, polik tashalgan, metan bosilgan, ay? Metan bor, balon bor, bo'sh balon. Kraskasi yo'qmi? Mashina kraskasi yo'q, родной. Damas izlaganlar, endi Damas. Necha so'm bahasi mana? 65. 65 milliondan kelishiladi. Varianti bo'ladimi? Ha, barter bo'lsa bo'ladi. Telefon nomer? 93lik 716 00 06. Bo'ldi, aloqa chiqarasiz. Buni yilınchi? 25, alaykum assalom. Yurganicha oldi? 11 ming yurdi. 11 ming yurgan do'stlar. Lenin to'shalgan bannom. Chexollar gezilgan, poliklar tashlangan. Metan bormi? Metan bor. Shumka bormi? Shumka yo'q. Bo'sh pollar bosilgan. Kraska bo'lmadimi hali? Yo'q. Kraska yo'q. Necha so'm bahasi? 82 keldi. 82 million kelishiladi. Varianti bo'ladimi? Yo'q. Faqat nalichi. Nalichi ustida solimimiz necha bitadi? 75 ga bitadimi? 78 ga bitadi. 75 bizning kanaldan kelsalar. Generaldan berasiz. Telefon nomer? 99 458 26 56. Unaqa chiqarasiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, bir like'lar bilan qo'llab-quvvatlab turishni bo'lsa, like'larni bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.